Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va endi obuna bo'lmoqchi bo'layotgan muxlislar. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmang. Hayotda ba'zi insonlarni juda omadli deb o'ylaymiz, chunki ular har bir ishda o'zi bilan teng imkoniyatli insonlardan ham o'zib ketaveradi. Xo'sh, hech o'ylab ko'rganmisiz, nega shunday bo'ladi? Ingliz olimlari shu borada tadqiqotlar o'tkazishdi va muvaffaqiyatga yetuvchi 6 xil fe'l-atvorni aniqlashdi. Ushbu xususiyatlar nimalar ekanligini esa videomizni tomosha qilib bilib olishingiz mumkin. Tayyormisiz? Unda boshladik. Vijdonilik. Ushbu xislat sohiblari o'z ishiga doim mas'uliyat bilan yondashadi va kelajakka ishonch bilan qaraydi. Biroq haddan tashqari vijdonilik insonni egilmaydigan qilib qo'yar ekan. Qiziquvchanlik. Bu xususiyat insonni vazifasiga ijodiy yondashishini ta'minlaydi. Kamchiligi esa faqat qiziqish bilan qarash, mulohazasizlik va ishga yuzaki qarashga olib boradi hamda ish turi va joyini tez-tez o'zgartirishga undaydi. Moslashuvchanlik. Ruhshunoslarning fikricha o'ta darajada kirishimli insonlar vahima qilaverish va vazifasidan ortiq ishlarni bajarishni osonroq hazm qila oladi. Murakkab vaziyatlardan osonlik bilan chiqib ketadi. Dov yuraklik. O'z ishida rivojlanish, to'siqlarni yengish va javobgarlikni bo'yniga olish albatta dov yuraklikni talab etadi. Noaniqliklarni qabul qila olish. Bunday odamlar o'zgarishlarni oson qabul qiladi. Mehnat, vazifa va texnologiyalarning yangi sharoitlarga tezda ko'nikib ketadi. Raqobatga moyillik. Ushbu xislat o'z ishingizga qo'shimcha kuch sarflash, ko'proq mehnat qilishga undaydi. Biroq raqobat bilan o'zgalarni ko'ra olmaslik xislatini aralashtirib yubormaslik kerak. Zero ko'ra olmaslik hech qachon yaxshilikka olib bormaydi. Eng muhimi hamisha harakat qilish lozim. Ushbu ma'lumotlar sizning muvaffaqiyatingiz va ruhiyatingizga oz bo'lsa-da ko'tarinchilik bag'ishlasa, biz bundan juda xursandmiz. Videomizga like bosishni va fikringizni yozib qoldirishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.